Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda nihoyat AQSh va Eron urushni to'xtatish to'g'risidagi bitimni imzoladi. Rossiya G7 davlatlari Ukrainani qo'llab-quvvatlashini eshitgan zahoti Kiyevni ayovsiz bombaladi. Kreml kutmagan zarba. Rossiyada yonilg'i inqirozi boshlandi. Agar Eron o'zini yaxshi tutmasa, qayta bomba yog'diramiz. Tramp. Erkaklar, tan oling, ba'zan telefoningizning quvvati siznikidan uzoqroq yetib qoladimi? Kayfiyat joyida, niyat joyida, lekin energiya yetishmayaptimi? Ayolingizni yana bir bor ko'nglini zabt etishni xohlaysizmi? Shunda ko'plab erkaklar tanlayotgan Vulkan haqida o'ylab ko'ring. Erkaklar salomatligini qo'llab-quvvatlash uchun mo'ljallangan mahsulot jinsiy quvvatingizni ham yuqori darajaga olib chiqadi. Va eng yaxshi yangilik, hozir 30 foizlik chegirma. O'zingizga bo'lgan ishonchni yo'qotmang. Vulkan – faol va ishonchli hayot sari qadam. Hoziroq buyurtma bering. Mahsulot yetkazib berish O'zbekiston bo'yicha bepul. Nihoyat AQSh va Eron urushni to'xtatish to'g'risidagi bitimni imzoladi. AQSh prezidenti Donald Tramp va Eron prezidenti Masud Pezeshkiyon urushni to'xtatish bo'yicha o'zaro anglashuv memorandumini elektron tarzda imzoladi. Bu haqda Al Jazeera xabar berdi. Har ikki tomon kelishuv kuchga kirganini ma'lum qildi. 14 banddan iborat hujjatga ko'ra, AQSh, Eron va ularning ittifoqchilari barcha frontlarda harbiy harakatlarni to'xtatadi. Shu jumladan Livan yo'nalishida ham o't ochishni to'xtatish rejimi amal qiladi. Tomonlar bir-birining suverenitetini va ichki ishlarini hurmat qilishga kelishib olgan. Memorandumga muvofiq, AQSh va Eron 60 kun ichida yakuniy tinchlik kelishuvini ishlab chiqish bo'yicha muzokaralarni yakunlashga harakat qiladi. AQSh Eronga qarshi dengiz blokadasini bosqichma-bosqich bekor qiladi. Keyinchalik esa o'z harbiy kuchlarini Eron yaqinidan olib chiqadi. Eron esa Hormuz bo'g'ozi orqali xalqaro kemalarning xavfsiz harakatlanishini ta'minlash majburiyatini oldi. Shuningdek, Eron hech qachon yadro quroli ishlab chiqarmaslik va sotib olmaslikka rozilik berdi. Mamlakat iqtisodiyotini tiklash uchun kamida 300 milliard dollarlik dastur ishlab chiqilishi rejalashtirilgan. Hujjatda AQSh tomonidan Eronga qarshi iqtisodiy sanksiyalarni bosqichma-bosqich bekor qilish, muzlatilgan aktivlarni qaytarish va kelishuv ijrosini nazorat qilish uchun maxsus mexanizm yaratish ham ko'zda tutilgan. Memorandum amalga oshirila boshlaganidan so'ng tomonlar BMT Xavfsizlik kengashi rezolyutsiyasi bilan tasdiqlanishi kutilgan yakuniy tinchlik bitimi bo'yicha muzokaralarni boshlaydi. Rossiya G7 davlatlari Ukrainani qo'llab-quvvatlashini eshitgan zahoti Kiyevni ayovsiz bombaladi. 18-iyunga o'tar kechasi Rossiya qurolli kuchlari Ukraina poytaxti Kiyevga raketa hujumini amalga oshirdi. Bu haqda xalqaro axborot agentliklari xabar bermoqda. Hujum G7 mamlakatlari Ukrainaga harbiy va moliyaviy yordamni oshirishga tayyor ekanini ma'lum qilganidan keyin sodir bo'ldi. AFP muxbirlarining xabar berishicha, Kiyev shahrida tun davomida havo trevogasi sirenalari yangragan. Oradan ko'p o'tmay shahar aholisi raketa uchishi va kuchli portlash ovozlarini eshitgan. Kiyev shahar harbiy ma'muriyati rahbari Timur Tkachenko o'zining Telegram kanali orqali poytaxt tomon ballistik raketalar uchirilgani haqida ogohlantirgan. "Xavf tugagunga qadar xavfsiz joylarda qoling", deya murojaat qilgan u shahar aholisiga. Shu bilan birga Ukraina harbiy havo kuchlari mamlakatning shimoliy hududlarida ham ballistik raketa hujumi xavfi saqlanib qolayotganini ma'lum qildi. Mahalliy ommaviy axborot vositalari ma'lumotlariga ko'ra, portlash ovozlari faqat Kiyevdagina emas, balki Poltava va Sumi shaharlarida ham eshitilgan. Poltava shahar kengashi ayrim hududlarda elektr ta'minotida uzilishlar kuzatilganini ma'lum qildi. Zaporojye viloyati ma'muriyati ham mintaqada portlashlar sodir bo'lganini tasdiqladi. Shuningdek, Ukraina harbiy havo kuchlari Sumi viloyati uchun boshqariladigan aviabombalar bilan zarba berish xavfi haqida alohida ogohlantirish tarqatdi. Ma'lum qilinishicha, tun davomida Ukrainaning bir qator boshqa viloyatlarida ham bir necha marta havo trevogasi e'lon qilingan. Rasmiylar aholini xavfsizlik qoidalariga qat'iy amal qilishga chaqirmoqda. Kreml kutmagan zarba. Rossiyada yonilg'i inqirozi boshlandi. Rossiya iyun oyida dengiz orqali yonilg'i import qilishni boshlaydi. Sanoatdagi to'rtta manbaning so'zlariga ko'ra, mamlakat neftni qayta ishlash zavodlariga qilingan yirik dron hujumlaridan keyingi benzin taqchilligini shu yo'l bilan hal qilmoqchi. Dunyodagi eng yirik neft va neft mahsulotlari eksportchisi bo'lgan Rossiya uchun bu kutilmagan va kamdan kam kuzatiladigan holatdir. Manbalarning ta'kidlashicha, iyun oyida Rossiyaning g'arbiy portlaridan biri orqali benzin partiyasi qabul qilinadi. Yonilg'i Osiyodan yetkazib beriladi. Biroq uning hajmi va yetkazib beruvchilar ochiqlanmadi. Boshqa bir manbaga ko'ra, Rossiya 2025-yilda ham dengiz orqali yonilg'i olib kirishni o'ylagan edi. Ammo u paytda ichki bozorning o'zida ta'minot yetarli bo'lgan. 2026-yilda esa Ukrainaning Rossiya neft zavodlari, quvurlari va yonilg'i omborlariga qilgan ko'p oylik dron hujumlari sababli ta'minot cheklanib qoldi. Ukraina shu orqali Moskvani urushni moliyalashtirish imkoniyatlaridan mahrum qilmoqchi. Eng so'nggi hujumlar Taniko va Moskva neftni qayta ishlash zavodlariga uyushtirildi. Oqibatda har ikkala zavodda ham mahsulot ishlab chiqarish to'xtab qoldi. Reuters agentligi to'plagan ma'lumotlarga ko'ra, Rossiyaning 10 ga yaqin hududida yonilg'i taqchilligi kuzatilayotgani haqida xabarlar tarqalgan. Rossiya nazoratidagi Qrimda hamda Sibirning ikkita viloyati yonilg'i yetishmasligini rasman tasdiqladi. Shuningdek, hukumat iyul oyi oxirigacha benzin eksportiga taqiq joriy qildi. Bu yoz oylarida aholining yonilg'iga bo'lgan yuqori talabini qondirish uchun yordam beradi. Moskva taqchillikni hal qilish uchun qo'shni Belarusdan ham yonilg'i import qildi. Avvalroq Qozog'istondan ham kam miqdorda yonilg'i sotib olishga harakat qilgan edi. Biroq manbalarning qo'shimcha qilishicha, agar chuqurroq inqiroz yuzaga kelsa, har ikkala davlatda ham Rossiyani qo'llab-quvvatlash uchun yetarli zaxira quvvati yo'q. Manbalardan birining so'zlariga ko'ra, dengiz orqali yonilg'i olib kirish vaqtinchalik chora hisoblanadi. Logistika muammolari va yuqori narxlar tufayli bu yo'l bilan katta hajmda yuk tashish imkonsiz. Manbalar ushbu mavzuda ochiqchasiga gapirishga vakolati yo'qligi sababli ismlari sir qolishini so'radi. Rossiya energetika vazirligi esa Reuters so'roviga javob bermadi. Soha mutaxassislarining ma'lumotlariga ko'ra, Rossiya 2025-yilda qariyb 5 million tonna benzin eksport qilgan edi. Benzin va dizeldan tashqari fuqaro aviatsiyasi ham kerosin topishga qiynalmoqda. Mamlakatning bir nechta yirik aeroportlarida samolyotlarga yonilg'i to'ldirish bilan bog'liq cheklovlar joriy etilgani haqida xabarlar bor. Ulgurji bozorda aviakerosin narxi rekord darajaga chiqib, bir tonnasi 113 ming rublga yetgan. Bu mart oyining boshiga nisbatan 52% ga yuqoridir. Rossiya energetika vazirligi muammoni yumshatish uchun favqulodda yig'ilish o'tkazgan. Shundan so'ng ayrim aviakerosin taqchil hududlarga mamlakatning boshqa nuqtalaridan yonilg'i yetkazilgan. Shuningdek, 2026-yilning 30 noyabr sanasiga qadar ushbu yonilg'i turining eksporti taqiqlangan. Agar Eron o'zini yaxshi tutmasa, qayta bomba yog'diramiz – Tramp. AQSh prezidenti Donald Tramp 17 iyun kuni ertalab Eronga yangi aviazarbalar bilan tahdid qildi. Uning aytishicha, agar Tehron yakuniy kelishuv shartlarini bajarmasa, Qo'shma Shtatlar yana harbiy harakatlarni boshlaydi. Bu haqda Euronews xabar berdi. Tramp Misr prezidenti Abdul Fattoh as-Sisi bilan ikki tomonlama uchrashuv o'tkazdi. Yo'q, bu hali yakuniy hujjat emas. Bu shunchaki o'zaro anglashuv memorandumi. Agar u menga yoqmasa, yana ularni o'qqa tutishga, boshlariga bomba yog'dirishga qaytamiz, dedi u as-Sisi bilan uchrashuvda. AQSh prezidenti Eron 47 yil davomida o'zini yomon tutganini da'vo qildi. U agar Tehron qoidalarga amal qilmasa, darhol yana bomba tashlashni boshlashini aytdi. Trampning so'zlariga ko'ra, yakuniy kelishuv Eronning hech qachon yadro quroliga ega bo'lmasligini ta'minlaydi va bu jiddiy, qat'iy talabdir.